Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mening ismim Saburov Hikmat Hajibayevich, O'zbekiston Milliy universiteti O'zbek-Isroil qo'shma fakultetida o'z faoliyatimni olib boryapman. Hurmatli talabalar, bugun siz bilan geometrik ketma-ketlik yoki geometrik progressiya haqida suhbatlashamiz. Bugungi mavzumizda biz geometrik ketma-ketlik o'zi nima, geometrik ketma-ketlikning dastlabki n-tahad yoki qismiy yig'indilari haqida, cheksiz kamayuvchi umuman olganda kamayuvchi geometrik progressiya yoki cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning yig'indilari haqida suhbatlashamiz. Esingizda bo'lsa, biz oldingi ma'ruzamizda arifmetik progressiya haqida tushunchaga ega bo'ldik. Arifmetik progressiyada ikkinchi hadidan boshlab hamma hadi undan oldingi hadiga biron bir o'zgarmas d sonini qo'shishdan hosil bo'lar edi. Geometrik progressiyada esa ikkinchi hadidan boshlab har bir keyingi hadi undan oldingi hadini biron bir r soniga ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Ya'ni e'tibor bersangiz, faraz qilaylik bizning arifmetik geometrik progressiyaning birinchi hadi a bo'lsa, ikkinchi hadi birinchi hadini o'zgarmas r soniga ko'paytirishdan hosil bo'lyapti. Mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi had a2 ar, uchinchi hadi esa ikkinchi hadini r soniga ko'paytirishdan, ya'ni a r kvadrat, to'rtinchi hadi esa a r kub va hokazo shunaqa tartibda davom etadi. Bu yerda demak a soniga geometrik progressiyaning birinchi hadi, r soniga esa geometrik progressiyaning mahraji deb aytiladi. Geometrik progressiyaning umumiy hadining ko'rinishi an barobar a1 ko'paytirilgan r darajasi n-1. Bu yerda ham e'tibor berishingiz mumkin. Demak, birinchi hadi a1 demiz. Mana indeksida yozilmayotgan bo'lsa ham 1 ga r soni darajasini qo'shsangiz n-1 ga 1 ni qo'shamiz n yoki mana bu n soni kelib chiqyapti. Xuddi shu qoida asosida biz an ni nafaqat birinchi hadi yordamida, balki ixtiyoriy kayinchi hadi orqali ham ifodalashimiz mumkin. an barobar ak ko'paytirilgan r ni n- kayinchisi. Asosiysi o'sha hadni indeksi va r umumiy mahrajini darajasini yig'indisi mana bu indeksga teng bo'lsa bo'ldi. Demak, r sonining umumiy mahraji degani sababi shundan iboratki, r soni ketma-ket kelgan ikkita hadni nisbati har doim bir xil bo'lganligi uchun ular demak o'sha o'zgarmas son sifatida qaraladi. Xususiy hol, demak, misol sifatida ko'raylik. Arifmetik geometrik progressiyaning birinchi hadi 3 ga teng bo'lsin va mahraji 2 ga teng ekan. U holda biz geometrik progressiyaning qolgan hadlarini ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, birinchi hadi 3, ikkinchi hadi birinchi hadini 2 soniga ko'paytirishdan hosil bo'ladi, ya'ni 6. Uchinchi hadi esa ikkinchi hadini 2 ga ko'paytiramiz, demak 12. To'rtinchi hadi 24, beshinchi hadi 48 va hokazo. Ko'rib turganingizdek, ixtiyoriy ketma-ket kelgan hadlari nisbati bir xil. Demak, 4-hadini 3-hadiga nisbati 24 ni 12 ga nisbati 2 ga teng, 48 ni 24 ga nisbati bu ham 2 ga teng. Ko'rib turganingizdek, ketma-ket kelgan hadlar nisbati har doim bir xil. Shu yerda yana ta'kidlab o'tish mumkin, agar umumiy mahraj bir sonidan katta bo'lsa, demak geometrik progressiyaga o'suvchi geometrik progressiya deyiladi. Bir sonidan kichkina bo'lsa, nisbatimiz yoki umumiy mahrajimiz geometrik progressiya kamayuvchi geometrik progressiya deyiladi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, r soni 2 ga teng, haqiqatan ham geometrik progressiyaning hadlari o'sib boryapti. Endi biz geometrik progressiyaning n-chi hadini formulasini yozmoqchi bo'lsak, bu hozir yuqorida ko'rgan formulaga ko'ra 3 ko'paytirilgan o'sha r ni n-1 yoki bo'lmasa 3 ko'paytirilgan 2 darajasi n-1. Bundan biz geometrik progressiyaning ixtiyoriy hadini hisoblashimiz mumkin. Geometrik progressiyani demak ixtiyoriy hadini hisoblash uchun faraz qilaylik 100-hadini hisoblamoqchi bo'lsak, n o'rniga 100 sonini qo'ysak, 3 ko'paytirilgan 2 ni 99-si bu arifmetik geometrik progressiyaning 100-hadi bo'ladi. Endi ikkinchi geometrik progressiyani qaraylik. Bu yerda birinchi hadi 2 ga, ikkinchi hadi -10, uchinchi hadi 50 ga, to'rtinchi hadi -250 va hokazo. Bu yerda demak birinchi hadimiz ko'rinib turibdi, 2 ga teng. Agar r son topmoqchi bo'lsak, ixtiyoriy ketma-ket kelgan hadning nisbatini ko'rishimiz mumkin. Mana -10 2 ga nisbati -5 yoki bo'lmasa 50 sonini -10 soniga nisbati bu ham -5. Demak, r ni -5 ga tengligini ko'ramiz va bu ketma-ketlik uchun umumiy formulani yozishimiz mumkin. Bu demak 2 ko'paytirilgan -5 darajasi n-1 ko'rinishida bo'ladi. Umumiy mahraj mana bu yerda demak geometrik progressiyaning mahraji manfiy son ekanligidan geometrik progressiyaning hadlarini demak ishoralar almashinuvchi ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu degani
Demak, birinchi hadimiz musbat, ikkinchi hadimiz manfiy, uchinchi hadimiz musbat, to'rtinchi hadimiz manfiy va hokazo. Demak, geometrik progressiyaning agar mahraji manfiy son bo'lsa, uning hadlarining ishorasi almashinib kelinadi. Bu yerda mana yana geometrik progressiya berilgan ekan. Birinchi hadi 1 ga, ikkinchi hadi 1 bo'lingan 3, uchinchi hadi 1 bo'lingan 9, to'rtinchi hadi 1 bo'lingan 27 va hokazo shunaqa tartibda berilyapti. Bu yerda birinchi hadini 1 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Mahraji esa faraz qilaylik mana 5-chi hadi 1 bo'lingan 81 ni 1 bo'lingan 27 ga nisbati. Demak, 5-chi hadini 4-chi hadiga nisbatan oladigan bo'lsak, nisbat 1 bo'lingan 3. Shuning uchun ham mana ko'rib turganingizdek bu birdan kichkina son geometrik progressiya kamayuvchi geometrik progressiya sifatida kelyapti. Uning umumiy hadini formulasi esa 1 ko'paytirilgan 1 bo'lingan 3 ni n-1-si yoki 1 bo'lingan 3 ni n-1-si ko'rinishida. Endi mana bu geometrik progressiyani tasvirlaydigan bo'lsak, bizga geometrik progressiya berilgan ekan. 1 bo'lingan 5 ko'paytirilgan 2 ni darajasi n-1 bu geometrik progressiyaning n-chi hadining formulasi. Biz demak n-1 hadini formulasini hisoblashimiz mumkin. Bu 1 bo'lingan 5 ko'paytirilgan 2 darajasi n-2. Ularning nisbatini ko'radigan bo'lsangiz, demak nisbat 2 ga teng bo'ladi. Buni grafikini tasvirlamoqchi bo'lsangiz, bu siz bilan biz tanishib o'tgan ko'rsatkichli funksiyaning grafikiga o'xshash bo'ladi. 2 darajasi x-1. E'tibor bering, bu yerda funksiyamiz demak uzluksiz funksiya bo'lgani uchun nuqtalarni tutashtirar edik. Ketma-ketlikda esa bu diskret holatimiz, biz faqat nuqtalarni qo'yib chiqishimiz mumkin. Lekin berilgan geometrik progressiyamiz juda ham tez o'sadi. Agar n o'rniga 11 sonini qo'ysak, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. 2 darajasi 10 bu 1024, 5 ga bo'lamiz, 200 dan sal kattaroq son. N o'rniga 20 sonini qo'yadigan bo'lsak, mana bu qiymatimiz milliondan oshib ketadi. Demak, mana bu yerda hozir aytgan tushunchalarimizni umumlashtirishimiz mumkin. Agar geometrik progressiyaning mahraji musbat son bo'lib turib, birdan kichkina bo'lsa, demak geometrik progressiya kamayuvchi bo'ladi, mana decreasing. Agar mahraj birdan katta bo'ladigan bo'lsa, geometrik progressiya o'suvchi bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz arifmetik progressiyada ham shu haqida gaplashdik. Arifmetik progressiyaning ixtiyoriy ikkita hadi berilgan bo'lsa, biz qolgan hadlarini hisoblashimiz mumkin. Shart emas har doim birinchi hadi va ayirmasi berilishi. Xuddi shu yo'nalishda geometrik progressiyada ham birinchi hadi va mahraj berilgan bo'lsa, biz qolgan hadlarni hisoblashimiz mumkin. Lekin umuman olganda ixtiyoriy ikkita hadini biz bilsak, geometrik progressiyaning qolgan ixtiyoriy hadlarini topishimiz mumkin. Mana faraz qilaylik, bizga geometrik progressiyani dastlab 3 ta hadi berilgan: 5, 15, 45. Bundan ko'rishimiz mumkin, birinchi hadi 5 ga teng, ikkinchi hadi 15. Demak, nisbatni oladigan bo'lsak, 15 ni 5 ga nisbati 3. Demak, umum geometrik progressiyaning mahraji 3 ga teng ekan. Yoki bo'lmasa 3-hadining ikkinchisiga nisbati bu ikkalovi bir xil narsa. Demak 3 ga teng. Shundan bilgan holda birinchi hadini 3 sonini n-1 ga ko'paytirsak, biz geometrik progressiyaning n-chi hadi formulasini hosil qilishimiz mumkin. Agar biz 7-chi yoki 8-chi hadini hisoblamoqchi bo'lsak, 5 ko'paytirilgan 3 ni 8 minus 1-si yoki 5 ko'paytirilgan 3 ni 7-si, buni ham soddalashtirishimiz mumkin. 10935 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Endi geometrik progressiyaning dastlabki n ta hadi yig'indisi yoki xususiy yig'indisi haqida gaplashaylik. Faraz qilaylik, bizga geometrik progressiya berilgan bo'lsin. A darajasi r, a darajasi r kvadrat, a darajasi r kub va hokazo. N-chi hadi a r darajasi n-1 va hokazo. Umuman olganda geometrik progressiya cheksiz davom etishi mumkin, lekin biz dastlabki n ta hadining yig'indisini ko'ryapmiz. Mana ko'rib turganingizdek, a r kvadrat, a r kub va hokazo a r n-1. Demak, mana bu yig'indini hisoblashimiz kerak. Keling, mana shu yig'indini Sn bilan belgilaylik. Agarda men tenglikni ikkita tomonni r soniga ko'paytirsam, demak a r kvadrat va hokazo a r darajasi n sonini hosil qilishimiz mumkin. Endi men birinchi yig'indidan ikkinchi yig'indini ayiradigan bo'lsam, e'tibor bering, a r minus a r 0, a r kvadrat minus a r kvadrat bu ham 0, a r kub minus a r kub bu ham 0 va hokazo. A r darajasi n-1, a r darajasi n-1 bu ham 0. Demak, a dan
a r ni n'chisini ayirmaga teng. Demak, chap tarafda sn minus r ko'paytirilgan sn barobar o'ng tarafda a minus a ko'paytirilgan r ni n'chisi. Bu yerdan sn ni topadigan bo'lsak, kasrni suratida a ko'paytirilgan 1 minus r ni n'chisi mahrajida 1 minus r. E'tibor bering, bu yerda mahraj 1 dan farqli. Agar 1 ga teng bo'lganda, demak bu degani geometrik progressiyaning hamma hadlari bir-biriga teng, uni n-tasini yig'indisi n ko'paytirilgan birinchi hadi formulasi bo'yicha hisoblanar edi. Bu yerda esa demak agar geometrik progressiya bizga berilgan bo'lsa, uning dastlabki n ta hadini yig'indisi mana bu siz ko'rib turgan formula bilan hisoblanadi. Demak, a1 birinchi hadi, kasrni suratda 1 minus r ni n'chisi, mahrajida esa 1 minus r. Bizga demak quyidagi geometrik progressiya berilgan bo'lsin. Birinchi hadi 1 ga, ikkinchi hadi 0.7, uchinchi hadi 0.49, to'rtinchi hadi 0.1000 va hokazo shunaqa geometrik progressiya berilgan bo'lsin. Ko'rishimiz mumkin, bu kamayuvchi geometrik progressiya. Birinchi hadi 1 ga, geometrik progressiyaning mahraji 0.7 ga teng. Biz agar dastlabki 5 ta hadini yig'indisini hisoblamoqchi bo'lsak, yuqoridagi ko'rsatilgan formulada n va a soniga mos ravishda 5 va 1 ni qo'yamiz. Soddalashtiradigan bo'lsak, demak geometrik progressiyaning 5 tasini yig'indisi 2.10.000 dan 7731 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Keyingisi demak cheksiz yig'indi bu nima? Cheksiz yig'indi e'tibor bering. Biz shu paytgacha siz bilan mana bu sigma tushunchasini kiritganimizda, sigmani yuqori indeksida biron bir chekli son turar edi. Demak, mana bu yerda agar biz cheksiz belgisini qo'yadigan bo'lsak, yig'inda cheksizlikgacha davom etadi. Mana bu yig'inda esa cheksiz yig'indi deb aytiladi. E'tibor bering, undan oldingi slaydlarimizda biz a1 plus a2 plus a3 va hokazo an dastlabki n-tasini yig'indisini hisobladik. Bu yerda esa yig'indimiz cheksiz yoki hadlar soni chegaralanmagan. Xo'p, demak e'tibor bering, agarda bizga 1 bo'lingan 2 darajasi n ko'rinishda geometrik progressiya beriladigan bo'lsa, n soni kattalashgani bilan mana bu yerda mana bu hadimiz n-chi hadi borgan sari kamayib boradi. Ya'ni agar biz ketma-ketlikni formulasi 1 bo'lingan 2 ni n-chisi, demak bu a n ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, yig'indini hisoblaydigan bo'lsak, mana bu yig'indimiz 1 ga yaqinlashib boshlashi mumkin. Ya'ni agar n cheksizlikka intilganda, mana bu yig'indimiz 1 ga yaqinlashadi. Demak, umuman olganda sn yig'indimiz cheksiz yig'indi bo'lgan holatda yaqinlashishi ham mumkin yoki uzoqlashishi ham mumkin. Mana agar sn qismiy yig'indimiz, agar n soni yetarlicha katta bo'lganda yoki cheksizlikka intilganda biron bir songa intilsa, demak mana bu ketma-ketlik converges yoki yaqinlashuvchi deyiladi. Ingliz tilida converge degani yaqinlashuvchi degani. Shart emas, har doim yig'indi demak yaqinlashishligi ayrim paytda yaqinlashmasligi ham mumkin. Keyingi slaydlarimizda qanaqa shartda geometrik progressiya, cheksiz geometrik progressiyaning cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning yig'indisi yaqinlashadi, uzoqlashishi haqida aytishimiz mumkin. Demak, agar biz uchun qiziq bo'ladigan holati mana bu s cheksiz yig'indimiz yaqinlashuvchi bo'lgan holati. Umuman olganda mana bu sn qismiy yig'indi yaqinlashishi ham mumkin yoki uzoqlashishi ham mumkin. Agar biz an sifatida 2 ni n-chisini oladigan bo'lsak, e'tibor bering, 2, 4, 8, 16, 32 va hokazo. Demak, cheksiz yig'indi uzoqlashuvchi bo'ladi, biron bir songa intilmaydi, yaqinlashmaydi. Demak, cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning yig'indisi haqida gaplashamiz endi. Demak, bizga faraz qilaylik, geometrik progressiya berilgan bo'lsin, cheksiz, e'tibor bering. Agarda r sonimiz demak 1 dan kichkina bo'lgan holat bo'ladigan bo'lsa, mana kasrni suratida mana bu 1 ni n-chisi n cheksizlikka intilganda 0 ga intiladi. Demak, kasrni surati 1 ga intiladi. Mahraji r 1 minus r turadi. Demak, cheksiz geometrik progressiya berilgan bo'lsa, biz uni yig'indisini hisoblayotganda, biz odatda mana bu geometrik progressiyaning mahraji absolyut qiymat bo'yicha yoki moduli bo'yicha 1 dan kichkina deb faraz qilamiz. Hozir aytganimizdek, demak, agar geometrik progressiyaning mahraji 1 dan kichkina bo'lsa, r ni n-chisi bu 0 ga intiladi. 1 dan 0 ni ayirsak 1, demak s yig'indimiz esa mana bu formula bo'yicha topiladi. Demak, bizga cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya berilgan bo'lsa va cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning mahraji absolyut qiymat bo'yicha 1 dan kichkina bo'lsa, uning
hadlar yig'indisi mana bu S barobar A bo'lingan 1 minus R formula bo'yicha hisoblanadi. Agar R'imiz 1 yoki undan katta bo'ladigan bo'lsa, berilgan geometrik progressiyaning yig'indisini hisoblay olmaymiz yoki bu degani uzoqlashuvchi bo'ladi. Demak, bizda so'ralyapti, qaysi biri geometrik progressiyamiz yaqinlashuvchi, qaysi biri uzoqlashuvchi va mos ravishda uni cheksiz yig'indisini topishimiz kerak. Demak, birinchisini ko'radigan bo'lsak, ikkinchi hadini birinchi hadiga yoki ixtiyoriy n-chi hadini n-1 hadiga nisbati bu maxrajga teng edi. Mana birinchisida ko'rishimiz mumkin. Birinchi hadi 2 ga teng, maxraji esa 1 bo'lingan 5, bu 1 dan kichkina son. Demak, mana bu birinchi yig'indimiz kamayuvchi geometrik progressiya ekan. U holda uning cheksiz yig'indisi S barobar 2 bo'lingan 1 minus R'imiz 1 bo'lingan 5. Uning qiymati demak 5 bo'lingan 2 ga teng ekan. Hurmatli talabalar, e'tibor bering. Demak, agar bizda qismiy yig'indi bo'lsa, mana bu indeksda n soni yozilar edi. Cheksiz yig'indi bo'lgani uchun oddiy S turibdi yoki indeksda hech narsa yozilmayapti. Ikkinchi misolimizda, demak, birinchi hadimiz 1 ga teng ekan. Ikkinchi hadini birinchi hadiga nisbatini yoki uchinchi hadini ikkinchi hadiga nisbatini olib, biz uning maxrajini 7 bo'lingan 5 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Bu ketma-ketlik esa uzoqlashuvchi ketma-ketlik, demak, yig'indini biz hisoblay olmaymiz. Hurmatli talabalar, biz siz bilan bugun geometrik progressiya haqida gaplashdik. Asosiy tushunchamiz geometrik progressiya bo'ldi. Demak, geometrik progressiya yana bir marta eslatib o'tamiz. Ikkinchi hadidan boshlab har bitta hadini biron bir o'zgarmas sonli ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Keyin agar geometrik progressiyamizni maxraji R bilan belgilasak, u 1 dan katta bo'lsa o'suvchi geometrik progressiya, 1 ga teng bo'lsa konstanta o'zgarmas, 1 dan kichkina bo'lsa kamayuvchi geometrik progressiya bo'ladi. Demak, kamayuvchi geometrik progressiya bo'lib berilgan bo'lsa, biz uni hamma hadlar yoki cheksiz hadlar yig'indisini hisoblashimiz mumkin. Oddiy geometrik progressiyada esa biz dastlabki n hadini geometrik progressiyani hisoblashimiz mumkin, chunki agar maxraj 1 dan katta bo'lsa, geometrik progressiyaning yig'indisi uzoqlashuvchi bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.